Selamünaleyküm, Yakub House abunatçıları, aziz mijozlarimiz. Sizlere bir adres tushuntirib berayim başta. Zapças bazarının yolundamız. Şu yerde 240 metr kvadrat 2 qavatlı hovli joyimiz chiqdi. Eshigingizda bir emas, 2 mashin bemalol sig'adi. Zamonaviy uslubda planirovkasi, zamonaviy tipda. Primo egada, endi egani nomerini bemalol ega bilan bog'lanishingiz mumkin. Zinalarni ham ko'rdingizlar. Mana buradan taxlab qo'ydilar. Eshiklarni ham qalingidan qo'yganlar. Bu darajada ajoyib qalin eshiklar. Bismillah. Bu yerimiz prixожий zona yaqinlar. Katta prixожий zona tushgan. Prixожий zona dinli bo'lgandim yoqadimi, chunki bir de prixожий mebellarni qo'ysangiz bo'ladi. Mana gryazная одежда, gryazная обувь shu yerda qolib ketadidan. Ichana kirib o'tirmaymiz. Bu yerda chiroyli lustralar qo'yganlar. Mana qaranglar. Chiroyli shuningdek bir oyna shaklida dizaynlar qilingan, bu yerda yana gullar tashab ketilgan. Bu narsa zo'r, o'zini changni yutadi, kislorod beradi. Qani buni ko'p nalarda ishlatsalar. Birim shuningdek katta dalon yaqinlar. Chiroyli lustralar osilgan, TV zonasi, past podveskali nashining ochiq bo'ladi. Kattaligi ajoyib. Kataloglarni shunday deb ishlaydilar, chiroyli qilib. Bu yerdagi kartinaga отдельный shunday elektron jihozlar ham qo'yib berilgan. Yaqinlar kattaligini gap yo'q. Endi qaranglar, bu yerda yana bir eshik qo'yilgan. Bilasizlar, chet mamlakatlarda privatniy zona degan narsa bor. Mehmon keldi, shu yerda kutib olindi, shu yerdan uzatilindi. Ya'ni privatniy o'zingizni baland shaxsiy yashaydigan tarafingizda o'tirish shart emas bo'ladi. Lekin o'zbekchilikda mehmonchilik ham bor, mehmonchilik uchun bu yerda отдельный bir zallar ham bor. Bu yerimizda samozyol. Şimdi chiroyli qilib remont qilganlar. Plitalarni ham zo'rindan taxlabdilar, lekin аккуратный radusha chiqqan. Bu tomonimiz zal, mehmonxona. Eynini qaranglar, mana eynining kattaligini. O'ta darajada ajoyib. Avoylar bilan makiyajni qilib, restoran tashlab, chiroyli qilib remont qilingan. Televizyon uchun dinli rozetkalar tashab ketilgan. Birinchi qavatimiz cho'qlik bo'ldi yaqinlar. Ikkinchi qavatda esa kurbani cho'qlik bo'ladi. Ikkinchi qavatda dinli banisi bor. Lestnitsani tenda shunday voda nagrevatel qo'yilgan. Undan regulovkalari cho'qlik bo'ldi. Bu yerda kirmash uchun отдельный suv bilan kanalizatsionni tochkalari и toki o'zini tashab ketilgan kirmashini bu yerda bemalol zalab, bu yerni beklab ham qo'ysangizlar bo'laveradi. Bu yonimiz oshxona yaqinlar. Eshiklarni ko'ringlar, eshiklar. Nima deydi bu eshiklar? Ayollar zonasi. Bu yerda shunday bir katta qilib kuxnya olingan. Bu ochiq tarafini uголок qo'yib bersangiz bo'ladi. Shu yerda o'tirib bemalol nonushta qilib ovqatlansangiz bo'ladi. Bu yerda kuxnya garnitur. Dekorativ restoranlar. Bu tarafimiz bog' taraf. Yaqinlar ko'rib beramiz. 7,5 metrlik bog' qilgan, dinli barbekü zona tashlab bersangiz ham bo'ladi. Ziloniy zona qilsangiz ham bo'ladi. Xullas o'zingiz didlaringizni qaysizlar, oboylanam, lekin chiroyli qilganlar, naqshini qaranglar. Oltinlari yonib turibdi yaldirab. Ikkinchi qavatga chiqishimiz uchun shuningdek bir ajoyib bir zinalar tashab ketilgan. Quyma birinchi etaj ham, ikkinchi etaj ham plita. Aynaga qaranglar, patolokacha. Bu narsani plus tarafini aytib o'taman, bu oynani bu prostranstvani ulg'aytiradi, ya'ni keng ko'rsatadi. Masalan, shu yer hozir abo'ya boshqa narsa bo'lsa, bir qisqadek kichkina bo'lib qolishi mumkin edi. Hozir bu narsa qaranglar, keng bo'lib turibdi. Video yoqqan bo'lsa bir like bosib qo'yinglar shu o'rinda. Bu yerdan masalan, zinaning ustida ekan, koridor ekan deb demaganlardan oyamil lustra tashlab berganlar yana zakonnislar. Bu narsa yan mashina bagetlarni ko'rdingizmi? Bagetdan отдельный ramkadan отдельный yonadon podsvetkalar ham qo'yilgan. Remont did bilan qilingan. Chiqarishimiz zo'rimiz ikkinchi etajdagi sanuzyol bo'ladi. Ikki etajda alohida qo'yish shart. Hamma roliklarni aytib o'taman. Bu yerda shunday katta buni zal qilib ishlatsangiz ham bo'ladi yoki otalarni spalni qilib ishlatsangiz bo'ladi. Chunki pastda dalon ham, zal ham yetarli deb o'ylayman. Endi har kim o'zi biladi. Bu yerda shunday lustra qo'yilgan. Shunday zamonaviy reyestrlayna. Aynalara qaranglar.
Hammasi ochiladi. 1, 2, 3, 4 endi o'rtada eshik ham hammasi ochiladi bu yerda. Balkondan bir ko'rsatib o'tamiz. Pastlar shunday plitalar bilan remont qilingan yo'l. Yo'ldan bir adım shunday girdingizda yo'lning yanında. Qarang endi. Sondagi spalniyadan ko'rib chiqamiz. Zo'rimizda bir spalniya, buni detskiy qilsangiz bo'ladi. Masalan, sizda o'g'lingizdan bor, qizingizdan bor. O'g'il, qiz uchun oddiy xonalarni bersangiz bo'ladi bu yerda. Bu yerda yana bir spalniya. To'g'risi, planirovka ham qilingan remont ham hamma narsasi yaktamon endi. Men yakkan narsani yakdi deb aytaman, bilasizlar. Oddiy chiqqan, ayniqsa men aytinglar. Yakınlar qaranglar. Shu hovli joyimiz boshqa kanallarda reklamaga ham chiqqan. Endi birovni yomonlashamas, sizlarga ma'lumot uchun aytib o'taman. Yakov house ustidan qo'yib ishlamaydi. Boshqa kanallarda narxi baland chiqqan. Men Primoy egani narxini beraman. Hamma vaqt bilasizlar, hozir o'z aksiyasida Primoy egadan chiqib turibdi. Pastdan egani nomer bo'ladi. Narxini qaranglar. $95,000 ozgina kelishadigan yer bor. Buning proyektda, buning toshkada bu kvadratda, ya'ni 240 metr kvadrat. Buning remontda $95,000 topish qiyin. Buni o'zingiz ham bilasizlar, chunki ko'rib birsizlar. Pastda egan nomer bemalol bog'lanaveringlar.